Qiz bolani mehrini qarangki, 99-yili madrasani bitirib bir masjidga imom bo'lib, velosipedda ko'chalarni kesib o'tardim. Bir ko'chada bir aka aravachada nogiron, majruh bir aka o'tirardilar. Aravachani tagiga tosh yoki g'isht qo'yib qo'yishib, bir 3 yasharlik qizchaga aravachani dastagini ushatib qo'yishib, aravachani ushlab tur, agar ushamasang aravacha yurib ketsa dadangni mashina bosib yuboradi desa, haligi qizcha qo'yib yubormasdan ushlab turardi-da. 10-15 tacha o'g'il qiz bolachalar o'yin o'ynashyapsa, qarab-qarab turardi-yu, lekin o'yinga borib qo'shilmasdi. Har safar o'tayotib aka bilan so'rashib, bir shirinlik qizchaga berib boshini silab o'tardim. Bir kun o'tayapsam aka vafot etibdilar-da. Vafot etibdi-yu, haligi qizchani yupatadigan odamni o'zi yo'qda, shunaqa ham yig'layapti, ichidan chiqib yig'layapti. Ko'zidan shunaqa yosh oqib yig'layapti, katta odam yig'lagandaqa yig'layapti. 3 yashar bolacha. Yaxshi amma xolalar, "Voy dadam mehmonga ketyapti." Yig'lasang mehmondan kelmay qo'yadi. Dadam mehmonga ketyapti, tuzalgani ketyapti. Agar yig'lasang dadang tuzalmay keladi. Yig'lama qizim. Xo'p dedi-da. Yig'lamayapti, lekin ko'zi bo'ysunmayapti. Shunaqa yosh oqyapti. Kattalari yig'lasa ham u yig'lamayapti. Nimaga? Dadam kelmay qo'yadilar. Dadam kelmay qo'yadilar, dadam tuzalmay keladilar, kelib qoladilar. Yig'lamasdan ko'zidan yosh oqizib turibdi-da, yuvilib, kafanlanib, janoza o'qigani olib chiqilsa ham, oldidan olib o'tsa ham yig'lamayapti-da. Namoz o'qilib, ko'chaga olib chiqib ketilsa ham, boshqalari, onasi, ayoli, opa singillari yig'lasa ham hali qizcha yig'lamayapti-da. Chunki dadam kelmay qo'ymasinlar. Bir 3-4 kundan keyin fatahalar tugab, yana o'sha ko'chadan o'tyapsam, hali qizcha har safar turadigan joyida turibdi-da, xuddi birov keladigani uni kutib turgan odamga o'xshab, u tarafga qarab, bu tarafga qarab turibdi-da. O'tayotib rahmim kelib tushib, hali bolacha qizchani boshini silab, "Ha qizim" desam, "Dadam o'lganlari yo'q-a" deyapti. Hali dadam o'lganlari yo'q-a? Nimaga bunaqa deyapsiz desam, "O'rtoqlarim dadang o'ldi, sen yetim bo'lding. Endi seni dadang yo'q deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman-da" dedi. Bir yosh kattaroq xola chiqib, "Buni gapiga e'tibor bermang. Bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib birorta odam kelib qolsa beramiz desak, yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu deb ushattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib kelsa berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan dadam keladilar deb kutib turibdi-da" deydi. Endi sabr qilasizlar, endi yosh bola ekan-da deb zo'rg'a o'zimni bosib, boshini silab yo'lga yurib yubordim-u, bir 3 yil deganda yana o'sha ko'chada hali qizchani ko'rib qoldimki, bolachalar bilan o'ynayapti-yu, 1-sinfga bor edi, xom bo'lib qolgan. Hali qizcha endi to'xtatdi-da, "Qortog'a, bir narsa so'rasam maylimi?" "Ha, so'rang." "Dadamni o'lganlarini bildim" dedi. "Ayam bilan" dedi, "qabristonga borib, ayam aytayaptilar, dadangni qabri shu deyaptilar. Dadamga salom beryapmiz, dadamga ovoz qilyapmiz, u dadamning ovozini eshitmayapmiz. Dadamni o'zini ko'rmayapmiz-da. Qani dadam bo'lganda edi, o'rtog'imni dadasi ko'tardi, siz ham meni ko'taring demasidim. O'rtog'imni dadasi o'yinchoq olib berdi, siz ham menga o'yinchoq olib bering demasidim. Dada, o'rtog'imni dadasi qand beribdi, dada siz ham menga qand olib bering deb dadamga yig'lab injiqlik qilmasidim. Bildim dadam o'lganlarini" deb gapiring, chunki gapiryapti-da, tanamda chumali yurganga o'xshab jivir-jivir qilyapti. Nima so'rayman dedingiz desam, bir nimadan to'xtadi-da, "Inson vafot etsa qabrga qo'yish qayerdan chiqqan" dedi. "Nimaga bunaqa deyapsiz" desam, "Agar inson vafot etsa qabrga qo'yish bo'lmaganda biz dadamni uyni ichiga olib kirib qo'yar edik. Sog'inganimda kirib yuzlaridan o'pib-o'pib chiqar edim. O'rtoqlarim dadang o'lgan desa, mana dadam deb uyga olib kirib dadamni ko'rsatib chiqardim" dedi. Endi qanaqa qilib tushuntirasiz-da, ko'zimdan yosh kelib, bo'pti bo'pti deb yo'lga yurib yubordim-da. Bu nimadan gapiryapti desa,